demak bu videoda to'plamlar nima mavzusiga doir bir misol yechimini ko'ramiz demak bizga quyidagicha to'plam berilgan mana ko'rib turibdi. Demak, va bizdan bu to'plam elementlarining yig'indisini topish so'ralgan Xo'p, o'zi aslida bu to'plamimizni quyidagicha ko'rinishga keltirib olishimiz kerak ya'ni misol uchun bir ikki uch ko'rinishiga keltirib oladigan bo'lsak misol uchun deylik bizdan to'plam elementlari yig'indisi so'ralgan demak 1 ga 2 ni qo'shamiz 3, 3 ga 3 ni qo'shamiz javob 6 deb berishimiz kerak Xo'p, demak nima qilishimiz kerakligini bilib oldik ana endi bizni maqsad nima mana shu ko'rinishga keltirib olishimiz kerak bo'ladi to'plam elementlarni buni bunda qanday keltirib olamiz hop mana bunga e'tibor beramiz qarang x ko'paytirilgan n sakson to'rt bo'lganda bu yerda x ham natural son n ham natural son ekan biz shunday x va n sonlarini topishimiz kerakki x sonlarni aniqrog'i bu yerda demak sakson to'rtning bo'luvchilari bo'lishi kerak deb aytishimiz mumkin mək bo'ladi mana shu narsa bo'luvchilar degan ma'noni bildiradi demak 84 ning bo'luvchilarini yozib qo'yishimiz mumkin sakson to'rtning bo'luvchilarini bo'linar ekan, 4 ga bo'linar ekan, 2 ga va 3 ga bo'lindimi 6 ga ham bo'linar. va hokazo demak buni hozir testda o'tirganimizda bunday topib chiqish demak ko'p vaqtni olib qo'yish mumkin demak shunday bo'luvchilarni yozib chiqqanimizdan biz nima nima so'ralyapti ularning yig'indisi so'ralyapti agarda demak to'plamda misollar ishlagan bo'lsangiz boshda n b y degan tushuncha bor ya'ni natural bo'luvchilari yig'indisi misol uchun keling yigirma sakkiz berilgan bo'lsa o'sha yigirma sakkizning natural bo'luvchilar yig'indisini qanday qilib topardik e, birinchi navbatda yigirma sakkizni bo'luvchilarini -ne, e, e, de. bu, topardik bular bir ikki to'rt yetti nechi yana o'n to'rt va yigirma sakkiz bo'lar va shularning yig'indisini topishimiz kerak bo'ladi demak natural bo'luvchi yig'indisi tushunchasi haqida gapiramiz hozir bu yerda demak bu hozircha misolga qaytganimiz yo'q qanday qilib topardik hozir hammasini qo'shib chiqadigan bo'lsak nima bo'ladi birga ikki qo'shamiz uch uchga to'rtni qo'shamiz yetti yettiga yettini qo'shamiz on to'rt yigirma sakkiz ellik olti bo'lar ekan ellik olti kelib chiqdi lekin biz aytdik hozir bunday qilib chiqish testda ko'p vaqtni olib qo'yadi qanday qilib topar edik biz yigirma sakkizni ko'paytiruvchiga ajratadiz yigirma sakkizni ko'paytiruvchiga aytganimizda bu ikkining kvadrati ko'paytirlgan yetti bo'ladi ana endi nima qilardik har bir ko'paytuvchini darajalarga birni qo'shib va birni ayirib va mana shunaqa ko'rinishda bo'lardi demak esingizda bo'lsa kerak deb o'ylayman natural bo'yichalar soni topish naturo bo'yichalar yig'indisi aniqrog'i va mana bu yettining darajasi bir bor e, bir qo'shilgan bir bo'ladi ayrilgan bir taqsim yetti ayrilgan bir bo'ladi hisoblaydigan bo'lsak rostdan ham ellik olti chiqami ko'ramiz demak ikkining uchi yi sakkiz sakkizdan birni ayramiz yetti yettini birga bo'ladigan bo'lsa sakı, yetti kelib chiqadi yettining kvadrati bu qirq 49. to'qqiz qirq to'qqizdan birni ayirsak qirq sakkiz qirq sakkizni oltiga bo'lsak sakkiz bo'ladi yetti kara sakkiz ellik olti ko'rganingizdek ellik olti kelib chiqdi demak biz hozir nima qildik mana shu yerda bizni misolga bog'liq emas yuqoridagi misolga biz shunchaki natural bo'luvchilar yig'indisini topish formulasini demak yodimizga solib oldik demak nima qilishimiz kerak bo, ekan o'sha berilgan sakson to'rtni ko'paytiruvchilarga ajratib olamiz demak sakson to'rtni ko'paytirvchilarga ajratadigan bo'lsak nima bo'ladi bu qirq ikki ko'payilgan ikki bo'lar ekan keling yoamiz demak qirq ikki ko'paytirlgan ikki bo'lami to'rt sakson to'rt qirq ikkini yozib olishimiz mumkin yigirma bir ko'paytirilgan ikki deb yozib olishimiz mumkin bo'ladi demak bu bo, ikkalasi qirq ikki bo'ldi demak ikkini ikkiga ko'paytirsak ikkining kvadrati yigirma birni esa uch uç ko'paytirilgan yetti deb yozib olishimiz mumkin mana bizga berilgan sakson to'rtni demak tub ko'paytiruvchilarga ajratib oldik ana endi natural bo'lchal yig'indisini topish formulasiga doir e, shunga qo'yib demak yig'indini hisoblab olamiz nima qilarekanmiz ikkining kvadrati har bir ko'paytuvchini olamiz darajasiga birni qo'shamiz va shu sondan birni ayiramiz va bo'lib qo'yishimiz kerak asosni birni ayir xuddi shunday uchni ham shunday qilamiz demak uchni darajasiga birni qo'shamiz birni ayiramiz va mahrajda uch ayrilgan birni bo'lib qo'yamiz yettiga ham xuddi shunday yetti bir qo'shilgan bir ayrilgan bir taqsim yetti ayrilgan bir bo'lib qoladi endi shunchaki hisob kitob qoldi demak ikkining uchinchisi sakkiz bo'ladi sakkizdan birni ayirsak yetti yettini birga bo'lsak baribir yetti bo'ladi uchning kvadrati to'qqiz to'qqizdan birni ayiramiz sakkiz sakkizni ikkiga bo'ladigan bo'lsak to'rt kelib chiqadi yettining kvadrati qirq to'qqiz qirq to'qqizdan birni ayiramiz qirq sakkiz qirq sakkizni oltiga bo'lamiz sakkiz bo'ladi mana shunchaki ko'paytiruvchi ko'paytmani hisoblashimiz kerak sakson to'r o'ttiz ikki o'ttiz ikki ko'paytirlgan yettini hisoblashimiz kerak yetti ka ikki o'n to'rt bir yodda yeti qirq uch yigirma bir demak yigirma bir bo'lsa yigirma ikki bo'larekan ikki yuz yigirma to'rt bo'ldi o'ylayman demak ko'paytirishni to'g'ri amalga oshirdik biz nima qildik yana takrorlab olamiz tezgina demak mana shu ko'rinishda to'plam berilgan edi biz to'plamni mana bunaqa ko'rinishga keltirib olishimiz kerak a bunaqa ko'rinishga keltirib olish testda juda ko'p vaqtni olib qo'yadi biz shunchaki birdaniga natural bo'ychilar yig'indisi degan narsani o'rganganedik birdaniga shunga qo'yib yubordik mana natural bo'yichalar yig'indisini quyidagi misolda eslab oldik va mana 84 ni ko'paytuvchiaga ajratganimizda tub ko'paytuvchilarga 2 ning kvadrati ko'paytirilgan 3 ko'paytirlgan 7 ko'rinishiga keltirib oldik va mana shu formulaga qo'yib natijani hisoblab qo'ydik